Bir adam Hazreti Ali'ni doim so'kib yomonlab yurar ekan. Hazreti Ali'ni o'zlarini xabarlari bor ekan. Yuzma-yuz ko'rishib bir majlisda o'tirganda rosa maqtab qotdi. Haliga maqtaganda Hazreti Ali to'xtatib turib, "Men hozir sen aytganchalik emasman. Lekin ko'ningni saqlab turganingdan ustunman" degan ekanlar. Sharmandasiligini endi rosa boplab sharmanda qilgan ekanlar. Hozir ko'pchilikning ichida meni maqtayapsan. Men u maqtovunga yetarli odam emasman, uncha emasman. Lekin ko'ningda meni so'kib turibsan, undan ustunman bilib qo'ygan degan ekanlar. Ana mana shu tarzda balog'at bilan maddohlarni to'sish, ularni og'ziga urish ishlarini ulug'larimiz, azizlarimiz, sahobalar yo'lga qo'ygan ekan.